radio boshlovchi Bekzod G'ofurov. Xonanda Shohrux Mirzo G'aniyev. Tor doirada, tor va doira. Assalomu alaykum aziz radio tinglovchilar, yana bir karra hamda teletomoshabinlar, tor doira eshittirishi va loyihasi sizning e'tiboringiz markazida. Doimgidek Shohrux Mirzo G'aniyev mening hamkasbim yonimdalar va Bekzod G'ofurov. Albatta. Kamina, birgalikda. Biz kutgan onlar yaqin keldi va nihoyat boya jonli efirga chiqib, Shohrux akam bilan birgalikda mehmonimizni kutayotganligimiz haqida ma'lumot bergan edik va nihoyat ko'rganimizdan juda ham xursandmiz Zokir akam. Sizni qimmatli vaqtingiz asosiysi konsertdan keyingi charchoqli holatingizda o'zi pushaymonmiz. O'zi pushaymonmiz. Lekin endi men ham pushaymonman aytilmay turib. Men o'zimni o'ylatsam. Ey yashay, kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi kelib oldingizmi? Zokir Ochildiyev ustozimiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Va alaykum assalom. Xush ko'rdik. Rahmat sizlarga avvalambor taklif uchun. Lekin o'zlaringiz bilib, sezib turganlaringizdek, bizni planimizda bunaqa intervyu yo'q edi. Lekin Rusor TV nomidan telefon bo'ldi, taklif bo'ldi. Endi biz uchun qadrdon bu kanal va ijodkorlar ham qadrdon, Nuriddinjon ham qadrdonimiz bo'ladi. Keyin nima deydi? Sizlar bilan bir ko'rishib ketmasak bo'lmas edi. Bitta planlarimiz bor edi, uni ozgina surdik. Endi bu yaxshilikka va sizlar bahona mana shu bizni X-Sans konsert berdik bugun soat 2 da, soat 6 da Farg'onada. Muxlislarimiz kelishdi, juda xursand bo'lib ketishdi. O'zimiz ham mazza qilib dam olganday yaxshi qabul qilsa muxlis san'at ko'rsatmaydi-da. Shuning uchun mazza qildik. Farg'onaga kelsak, albatta kulgimizga bir baho olib ketamiz, o'zimizga baho olib ketamiz va ilhomlanib ketamiz, kuchga to'lib zamonaviy tilda aytganda motivatsiya olib ketamiz. Juda ham miriqib alay qildik va qolgan kelalmaganlar bilan diydorlashish qaysidir ma'noda salom alik qilish imkoni bo'ladi bu yerda. Shuni ham hisobga olib va shu fursatdan foydalanib ruxsatlaringiz bilan mana shu barcha Farg'onada istiqomat qiladigan yurtdoshlarimizga alangali salom aytmoqchiman. Fayzli xonadonlariga doimo fayz kulgu baraka aramasin deyman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Endi bizning xalqimiz dunyo tinch bo'lsin deydi. Dunyo tinch bo'lsin. Xalqimiz boy bo'lsin. Yurtimiz ham osmonimiz musaffo bo'lsin. Men xursandman sizlarda. Mana shunaqa yaxshi kayfiyatda ko'rib turganimizni. Biz ham ko'rganmiz, ham juda ham xursandmiz. Asosiysi endi savollarga o'ta qolaylik. Vaqtingizni unumli foydalaninglar. Zokir aka bilamiz charchagan, shuning uchun sizlarda boshqa narsa bo'lmasa o'tadigan savolga o'tasizlar, qayga o'tasizlar? Yana nima bor? Yana nima bor? Sizlarda savoldan boshqa nima bor o'zi? Asosiysi konsertdan ko'ngil to'ldimi? Albatta. Endi ko'ngil to'ldi qaysi ma'noda? Endi haqiqatda o'sha boy aytgandek bizga kayfiyat beradigan darajada yuqori kayfiyatda o'tdi. Odam mana birinchi seansimizga juda to'lib toshmadi, to'g'risini aytganda yarim zaldan ziyodroq bo'ldi. Kunduz odam yig'ishi o'zi bo'lmaydi, bilasiz. Endi kechkisi albatta to'lib ketdi. Lekin o'sha kamroq odam bo'lsa ham shunaqa bir fayzli bo'ldiki, hamma san'atkorlarda o'zlari ham xursand bo'lishdi, ish xodimlari ham ko'rib juda yuqori baho berishdi va kechkisi undan ham chiroyli bo'lib, mana boya siz aytganingizdek, biz charchoq holatda bo'lishimiz kerak edi. Konsertingizda o'sha qabul yaxshi bo'lsa, muxlis haqiqatdan xursand bo'lganini ko'rsangiz, sizga qarab qarsak cholib qiyqirib rasmlarga tushib yaxshi gaplarni aytib, buni men so'z bilan ta'riflab bera olmaymanda, buni mazasi boshqada, boshqacha. Mana shu olqishni, mana shu e'tiborni, xalqni olqishini, e'tiborini bu oddiy narsa bilan qiyoslab bo'lmaydi, xuddi haligi doping moddasiga o'xshaydi. O'ziga o'rgatadi-ku. Qumsaydi, o'rganganlar qumsab qoladi. Xuddi shunga o'xshaydi mana muxlisni olqishi ham san'atkorni qalbiga shunaqa ta'sir qiladiki, u yana qumsaydi. Ana shuni ketidan ketaveradi. Shuni hisobiga bo'lmasa san'at juda ham mashaqqatli kasb. San'atkorlar tashlab ketishmaydi. Nimaga? Mana shunaqa tomonlari bor-da. O'sha muxlisni olqishi, muxlisni o'sha talabi, sizga intilishi shunchalik kuch quvvat beradiki, haligi o'sha nima moddiy boyliklardan ham yuqori turadida, odamni shunchalik o'ziga tortadi. To'g'ri, endi olqishlar o'zini yo'liga zo'r. Haqiqatda bu ijodkorga motivatsiya beradi, yana qaytadan zo'r ijod qilishga harakat qiladi va undaydi. Endi o'zini yo'liga tanqidlar ham bor, Zokir aka. Bu tanqidlarga qanday munosabatda bo'lasiz? E'tiborga olmaysizmi yoki aynan o'sha tanqid ustida ishlaysizmi, kurashasizmi?
Şu haqida ham bir fikringizni bilsak. Endi tanqid bo'ladigan bo'lsa, rostini aytadigan bo'lsak, men tanqidni xush ko'rmayman. Xush ko'rmayman, lekin kerakli tanqid bo'ladigan bo'lsa, o'rinli bo'lsa va o'sha kerakli ohangda aytilsa, men uni qabul qilaman. Agar haqiqiy ijod ahlidan olsangiz tanqidni deylik. Ijod ahlidan, o'sha masalan i o'rinli degan narsa bor-da. Mana masalan, mendan ko'ra tajribasi boyroq odam aytsa, uni juda ham yaxshi qabul qilaman va o'zimga o'shani tezroq to'g'rilab olishga harakat qilaman va befarq bo'lmayman-da. Umuman boshqa soha, o'zini qo'lidan hech narsa kelmagan odam, gaplarini orasida o'sha g'ayrlik yoki hasad bir narsalar sezilib tursa, albatta uni men qabul qila olmayman-da. Ayniqsa mana hozirgi kunda men nimani hisobga oldim bu gapni aytayotganda, men hozirgi kunda nimadir internetga qo'yasiz, bir joyga joylasangiz, darhol ali kommentariy polvonlar bor-ku. O'tirib olib, betini ham ko'rsatmaydi, ovozini ham eshitmaydi, faqat o'tirib olib yozadigan. Ana shunaqa qahramonlarni nazarda tutyapman. Ularni o'zini qo'lidan hech narsa kelmaydi-da, bir tayyor ishga baho berish eng osonida va birovga maslahat berish ham dunyoda eng oson ish. Eng qiyin ish o'zi bergan maslahatiga o'zi amal qilish. To'g'ri. Yashik. Ustoz, endi Farg'ona ahli mana Farg'onaga tashrif buyurganingizda yoki to'y, hasham, mana shu tadbirlarda siz hazillaringizda Farg'onani tushunchasi, Farg'onadagi hazilni tushunadigan insonlarni kayfiyatiga qarab turib, bunga hozir mana shu hazil zo'r yoqdi. Mana shu demoqchi bo'lganim Hojiboy Tojiboyevni Farg'ona ahli to'g'risida gapirgan aliga gaplari bor. Farg'ona ahli bir askiyani eshitadi-da, ikkinchi marta tasavvur qilib keyin kuladi deganlar uchun. Men sizdan bitta narsa demoqchiman, sizning kuzatuvlaringiz orasida sizdagi sahnadagi rollaringizda, sahnadagi chiqishlaringizda o'zbekchilik ya'ni andishasini ko'raman. Gapirayotganingizda xijolat bo'lib gapirayotganga o'xshaysiz, lekin haligi sizdan shunaqa chiqadiki, u narsani eshitib albatta eshituvchi mazza qilib mirg'ib kuladi. Siz demoqchiman, siz yozib turganingizda, hazillarni yozib turganingizda hayotiy voqeadan olasizmi yo qaysidir kitobdan yoki qaysidir bir ko'chirmadanmi demoqchiman. Yozib turganingizda. Umuman olganda unisi ham bunisi ham bo'lib turadi. Albatta ko'prog'i o'sha hayotiy narsalar xalqqa yaqin bo'ladi-da va qabul qilishi oson bo'ladi va o'zimizga ham tasavvur qilishimiz oson bo'ladi va ijod qilishimiz ham osonroq bo'ladi. Haqiqatga yaqin bo'lsa, tabiiy bo'lsa, uni ijrosi ham tabiiy chiqadi va tomoshabin ham shunchalik huzur halovat olib va o'ziga kerakli xulosani oladi. U sun'iy bo'lsa, yasama bo'lsa, uncha esda ham qolmaydi, ta'sir kuchi ham pastroq bo'ladi. Endi bu savol to'ldirmoqchiman Zokir aka. Masalan, hozir bilamiz, jamoalar juda ko'p-da va ular ijtimoiy tarmoqlar juda ko'plab tanqidlarga sabab bo'lyapti shu beldan past hazillarni gapirish. Siz ham masalan, hazillaringiz shunaqa holatlar bo'lib qolgan taqdirda aytib chiqqan dasturlaringiz ham bo'lgan yoki olib tashlaysizmi umuman taytugi bilan bunaqa hazillarni? Endi olib tashladim deb o'ylaysiz, baribir yana nimadir ijro paytida shu tomonga ohang ketib qolishi mumkin. Sahnada nimadandir ilhomlanib, boshqa bo'lib. Lekin albatta siz aytgan narsa o'sha kontrol hamisha turadiki, shu o'zbekcha bo'lishi kerak, o'zbekona bo'lishi kerak. Yosh kattalar ham bor, ayollar ham bor, bolalar ham bor degan narsa albatta aylanib turish kerak. Diqqat nazarimizdan ketmaydi, uzoqqa ketmaydi. Siz nimanidir bir nazarda tutib aytayotgan bo'lsangiz, bitta yarimta masalan gapimiz tortgan bo'lishi mumkin. Endi uni men toza gapiraman deyish to'g'ri gap emas. Chunki bu haligi dor ustida yurasiz-da, endi tig'di ustida yurasiz-da. O'ng tomonga qo'ysangiz, masalan, oshib ketadi, chap tomonga qo'ysangiz, bachkana bo'lib ketadi, o'shani ustida yurishingiz kerak. Zalatay sredina deydi ruslarda. O'rta undan ham nozik, ha, undan ham nozik-da. Gapingiz siz yaxshi narsani tasavvur qilib, normal narsani tasavvur qilib gapirib yuborasiz, ohangida ne normal chiqib ketib qolishi mumkin. Bu so'z o'yinida shunchalik bir nozik, nafis narsada o'zingiz xohlamagan holda bo'lishi mumkin. Lekin albatta biz o'sha Hojiboy akamning juda bir yaxshi gaplari bor edi. Uzr.
hali shamollashmadi. Bemalol yo'talib o'rgandik. Bemalol. Hoji bey kamni gaplari doimo esimizdan ketmaydi. O'sha men tomoshabinlar orasida onam ham o'tiribdilar deb ijod qilaman degan yaxshi gaplar bu o'sha nimani ushlab turadi-da. O'sha me'yorni ushlab turadi. Bizlar ham endi bizani ham bolalarimiz ham ko'radi, o'g'illarimiz ham qizlarimiz ham ko'radi degan narsa imkon qadar shunga amal qilishga harakat qilamiz. Imkon qadar harakat qilamiz. Bundan 15 deyarli 20 yil nariyog'ida Ortiq Sultonov bilan birgalikda konser dasturlaringda haligi ko'tarilgan bir urfga aylanib ketgan bir so'zingizlar bor edi. Gapingizda jon bor, tomiringizda qon bor degan bir fikringiz juda ham ommalashgan edi o'sha paytda va o'sha so'z sizga mashhurlik ham keltirdi desa ham bo'laradi. Endi qaysidir ma'noda. O'sha so'z o'sha sahnada kelib qolib qofiya qilamiz deb. Zo'r ketgan. Demoqchimanki, o'sha masalan har bir xonandani ola qolaylik. Mana xonanda agar o'zini tanitishni, mashhurlikni xohlasa, qimmat deb degan sotib oladi-da, aranjirov qildiradi, uni ijro qiladi, klipini oldiradi, aylantiradi ijtimoiy tarmoqlarda. O'sha paytda o'sha hangomalar avval sizlarni endi taniqli emas edinglar-ku. O'sha dasturdan keyin taniqli bo'lib ketgansizlar, mashhur bo'lib ketgansizlar. Shu g'azallarni sotib olganmisizlar, ortiq akam bilan yoki o'zingizlar yozganmisizlar? Yo'q, biz endi hayotimizda sotib olmaganmiz hech narsa. Balkim kimnidir bir qator gapidan foydalangan bo'lsak, agar so'ragan bo'lsa nimadir qilingandir yoki bir xizmatga borib berilgandir, boshqa bo'lgandir. Lekin sotib olish darajasida hazil yozadigan odamni men hali uchratmadim. Yo eshitmadim, yo Obid akamda, yo Mirzabek akamda, yo Abdulla akamda. Men birovni eshitmadimki, men bu narsani falonchadan sotib olgan edim, zo'r chiqdi deganini eshitganim yo'q. Bizda mana shu narsa rivojlanmaganda o'sha avtorlik yo'nalishi. Mana ruslarda endi doimo misol qilinadi. O'sha Petrosyan agar konsert beradigan bo'lsa, 6 ta avtor bo'ladimi, 10 ta avtor bo'ladimi? Shular asarlari ijro etilsa, shular o'zi bilan birgalikda konsertga olib yurar ekan. Ular konsertda tomoshabinning ichida ko'radi, qayeri bo'sh bo'ladi, qayeriga yumur kerak, qayeri ziyodalik qilyapti, shularni eshit. Ular yana olib boshqatdan yozib beraver ekan. U 10 ta konsertga birga yuradimi, 20 ta konsertga yuradimi, birga bo'lib, keyin toza yaxshi pishgandan keyin Petrosyan ham haligi oddiy odam emas-ku, kim pul berar ekan-da? Kim pul berar ekan? Agar o'tmasa, 5 marta, 10 marta ijroda ham yurmasa, mana xolagan otamga sotib qaytarib berar ekan. Agar o'tsa, yuqori narxlab yaxshi narxda olar ekan. Ha, lekin bizda bu narsa yo'q. Bizda unaqasi yo'q. Endi bizda o'zing uchun o'l jetim dedik-ku. Improvizatsiyaga qanaqasi? Masalan, endi bilamizki, to'ylarda yoki mana konsertlarda gap qistirib, gap tashab o'tiradiganlar bor-ku. Unaqa vaziyatlarda qanaqa chiqib ketasiz? Men bir eshitgan edim, endi to'g'risini aytish kerak-da. Qaysidir bir qiziqchida to'g'risi ham o'sha sahnadan luqma tashiydigan odamni o'zlari maxsus qo'yishadi-da. Fikrni otasan deydi, men o'sha yerda o'zimcha vaziyatdan chiqib ketaman, shu javobni berib turib, kelishilgan holatda deydi. Ssenariy asosida deydi. Sizda qanaqa bo'ladi? Masalan, gap quyilib keladi, baribir ijodkorsizlar, so'z ustasi bekorga nom qozonmagansizlar. Shunaqa holatlar qanaqa chiqib ketasiz? Ko'p holatlar bo'ladimi o'zi to'ylarda, tadbirlarda, deylik, konsertlarda? Endi bu o'sha bu gapi ezam ruslarda bor, hali improvizatsiya ham ishlangan bo'lish kerak degan gapi bor-da ularni. Ya'ni improvizatsiyaga ko'p ishonib yorma. Ba'zilarni eshitasiz, o'sha yerda keladi. O'sha yerda keladi. Sahnada keladi, deydi. Sahnada keladi, hammaga ham keladi, qanaqa keladi? Nima keladi? Ha, nechta keladi? Nechta keladi? Qaysi nima? 10 ta kerak tomoshabinga, senga 3 ta kelar, 2 ta kelar. Qolgani kelmaydilar, hisob bo'ladi keyin. Keyin nima qiladi? Majbur bo'ladi bachkanalik qilishga. Chunki u sahnada turibdi, odamlar qarab turibdi, tayyorgarlik yetmadi. Demak, endi bachkanalikka o'tadi keyin. San'atkor qachon tayyor bo'lmasa, tayyorgarlik yetmasa, keyin bachkanalikka o'tib oladi. Ketadi. Baribir ham kuldirib chiqib ketadi bir amallab deb shunday o'tadi. To'g'ri. Endi muxlislarimiz baribir biladigani bor, bilmaydigani bor. Improvizatsiya haqida gapirdingiz. Bu yaxshi narsa. Improvizatsiya endi o'sha nimani ijodni oltini desa ham bo'ladi.
improvizatsiya hammaga ham berilmagan. Voyatganingizdek kimlardir yo'lga qilib seni gapirib yuborsang men mashg'ulotlar da u bilinadi. Endi uni ham qabul qilishadi. 40% 50% effekt bo'lishi mumkin, lekin o'sha yerda kelib qolgan nimani tomoshabin ham sezadi, hammaga seziladi. Partneringiz ham shu yerda o'zida bo'lganligini sezadi, uni mimikasi boshqacha ketadi. Shuni sezgan, o'yna bergan odamni mimikasi boshqacha ketadi. Biladi, hozir mana shunaqa gap bo'lishini, bilmaslik qolishda o'ynaydimi, o'ynagani bari boshqacha ketadi. Konechno, bari mutaxassis sezadi, tomoshabin sezmasa. Lekin o'sha yerda kelgan nima juda ham zo'r ketadi. Masalan, to'ylarga xizmatga borsak ham 3 soat, 4 soat to'y bo'ladigan bo'lsa, unda 1,5 soat, 2 soat gapirsangiz, repertuar gapirsangiz, ichida 3ta, 4ta kelib qolgan improvizatsiya bo'ladi. Tomoshabinni yodida o'sha 3ta, 4ta improvizatsiyangiz qoladi-da. Siz esingizdami, Qo'qonga to'yga borganingizda faloncha akanikida, falon bo'ldi, bittasi chiqib faloncha dedi, siz shuncha dedingiz, deb eslatmang. Bitta shunaqa kelib qolgan nimani, agar maqsad bo'lsa, bizga aytib beraman. Zo'r bo'ladi. Bitta to'yda, to'yda sherigim bilan xizmat qilyapmiz, o'sha handalak bo'lgan payti. Bitta odam xonadoniga faqat qiziqchilarni chaqirdi to'yga, bironta qo'shiqchi yo'q. Faqat qiziqchilar deydi. Ha, vodiydan biz ham kelganmiz. Bizga ham bir ikki marta navbat tegdi. Shu yerda ikkalamiz qiziqchilik qilib, hazil parodiya qo'shiqlar ham aytib beryapmiz. To'g'rida bir yoshlar 25-30 yosh atrofidagi bolalar bir stol, endi 15 tami 12 tami bilmayman. Shular qo'li bilan gapirib, nasa deb, qo'l tashlashib kulishib, bizga haqimizda gaplashyapti. Reporter ketyapti, lekin ko'zingiz ko'radi-ku. Bilyapsiz. Ha, kino joyga kelganda qo'shig'imiz tugab, yana hazil davom etayotganda bor deb bittasini jo'natishdi bizani oldimizga. Keldidan boyagi bitta pul qistirish bahonasida keyin men siz menga o'xshaysiz dedi, menga qarab. Men sizga o'xshayman, siz menga o'xshaysiz dedi. Jo'ralari shu gap bilan kulgan ekanda. Keyin ha, mana o'xshar ekan, mikrofondan ham ketib qoldi ovozi. Men aytdim, biz o'xshar ekanmiz bir-birimizga, ko'kamiz. Xursandman, o'xshar ekanmiz bir-birimizga. Qarsanglar bo'lsin, falon, chunon. 2-3 qadam qaytib ketdi, o'rtoqlar ayt qolganini ham ayt deb. Qolganini ham aytib qaytarishdi boyagini yo'lidan. Boyagi ham ikkilanib, mani vajohatimdan qo'rqdim yo boshqa qildimi? Ikkilanib keldi-da. Otam sho'x bo'lgandi. Otam sho'x bo'lganda to'yxonada bir 10-15% odam kuldi. Kuldi. Keyin menga ham gap keldi, men ham ayamadim. Men aytdim, "A, dadam onasi sho'x dedilar-ku sizda." To'yxona portlab ketdi-da. Voy 10-15% bo'ladi unga, keyin haligi xalq mazlum tomonda bo'ladi-yu. U begunoh odamni motlamoqchi bo'ldi. Keyin o'ziga zarba bo'lib qaytdi-da u gap. Endi shu to'yda bo'lganlar har zaman ko'rishib qolsa, mana shunaqa to'yda esingizdami deb eslatishadi. Ustoz, biz improvizatsiya deganingizga bir konsertlaringizda Ortiq Sultonov ustoz sud keldi, sud keldi. Hozir esimga keladi shu gap. Birinchi marta eshitdim sud kelishini. Degan shu improvizatsiyamidi ustoz. Yo'q, u gap bor edi. U gap aynan mana shu vodiylik hamkasblarimizning gaplari hali Abduvahob, yana bir sherigi bor edi. Vahobjon, yana kim sheriklarni ismisidan chiqdi. Qiziqchimi ular? Ya, deb aski qilishardi-ku. Shu yigitlardan oluvdi u umrini. O'shanda o'sha sud keldi nomerida bitta kelib qolgani borki, Ortiq uzr. Sherigim, men sumka ko'tarib chiqaman, sud keldi deb supurish obrazida. Keyin sherigim chiqish kerakda. Sumkani kavlab, ne oladi, bakalashkaga yarim litrdan ziyodroq suv bo'ladi. Ye, adash suv qo'shib olibsizmi deydi. Keyin men aytamanki, ye, uzr, sut aralashtirish esimdan chiqdi, hisob qo'ying deyman-da. Shu yumorimiz bor edi. Keyin, keyin Ortiq sherigim tomog'ini tez ho'llab turadigan odati bor. Sovuq choy ichadi u, sovuq choy. Suv ham ichmaydi, boshqa sovuq choy ichadi. Kimdi yumur kallami kelib qoldi-da, u bilmaydi, sovuq choy nimada turdi kulisda. Alay qildim, sumkaga solib oldim. U bir 15 minut, 20 minut sahnada gapirib, tomog'i qurib bo'ldi-da uni. Hozir ichadi, keyin shunga bitta alay qilaman deb narsa o'ylab qo'ydim.
Süt geldi deb bordim. Kavlashni boshladi. Birinchi bo'lib kakraz men o'ylaganda hali sovuq choyni oldi, ko'tardi, ichdi. Ichdi-da. Kim men aytdi, bu choyingiz aynigami deyman, u bu deyman deb ozgina nima qildi, impreza qilmoqchi bo'ldi. Kim menga boyagi tug'ildi. Endi gapirmasam bo'lmaydi endi. Ye, ichdingizmi dedim. Ha, ichdim dedi. Bekor ichibsizdan, ha. Nima edi bu dedi. O sağlık çoğu emez dedim. Ne miydi dedi. Dedim bu kamperde analizi yedi. Klinikaya apit yatıyordum. Bu sahnenin özü de bugün yaptı. Bana şey prezentti. Yendi. Sonra kansetimiz tuhtap kaldı. Bir iki minut. Öyle hakiki kigen paydı da. Birinci kigen paydı da imperizasyonu. Hala düşünün kapıladı da. Bütün zal tuhtap kaldı. Kigen yapımızda otelmeye kaldık da. Artık da uzayım yapıramaya kaldık. Kuzudan yavaşlar çıkıp gitti. Ki ne tezkere o gürlü de bana soktu. Rusçalap soktu ya palonça dedi. Çünkü adamla kulübü attı biz arka raka yürüdük de. Şimdi bunu kanne aklaysan de mahcup oldu de. Ben o zaman uylap koydum, aklaştı uylap koydum. Ben ettim, kim hazırlaştım dedim. Ya hazır mıydı, ne miydi o dedi. Ben ettim, doktor bana damlama kibir ya. Ben içi bir hemen bilim ki. Giyohlardan damlama bo'lsam, ha, aytdim o'xshamadi deb. Imsiz taqiyam bo'ldi. Keyin shu yumur, shu nomerga qoldi, kirib qolib ketdi. Keyin har safar qiladigan bo'ldi. Shu improvizatsiyada bo'lgan. Tor doirada, tor va doira. Bo'lib turadi. Ha, o'sha davrda haqiqatda telekanallarda juda ko'p mana shu hazillarga aylangan, haqiqatda bomba dastur bo'lgan. Qoyil qolish kerak. Dalak dasturini biz kutar edik, o'sha ashullasidan boshlab kutar edik. Sababi o'zi hali miniatyura davridan keyin mana shu hali dubl chiqishda mana shu ustozlar chiqishi qo'l hani rosa hali nima deydi, marketing bo'limini rosa qo'l kelgan deyman. Hozirgi tilga o'rgatadigan bo'lsak, rosa hali nima deydi, joyida boshlangan, paytida boshlangan. Endi undan keyin rosa guruhlar chiqqanu, lekin qandalak guruhi juda ham ajoyib o'zini o'rniga hozirgacha ega. Boshida chiqqaninglarda o'sha hali vayenni holatlarga ko'proq urg'u bergansizlar, haqiqatda bu yo'nalishda biroq ijobiy tug'maganida o'sha paytda qaysir serialdan oldin sizlarni o'sha xandeylar ketardi, keyin serial boshlanardi. Biz haqiqatda o'sha armiyadagi voqealarni yoritganinglar uchun ham mazza qilib kulganmiz ochig'i. Lekin shu hozirgi kunda ham deyarli yo'q. Mana shu harbiylarni hayotini olib chiqadigan bir hazil yo'g'iradigan xandalarni ko'rmaymiz. Nimaga shuni qaytarmaysizlar masalan? Yo, eski ijodligi uchun ham bo'ldi, buni davri o'tdi, endi boshqacha yo'nalish deysizlarmi? Yo'q, undan desa bo'lmaydi-ku. Unga vaqt ajratib, bir jamoa tuzib ishlasa bo'ladi, bo'lmaydi emas. U qiziq bo'lgan, uni boshlanishi biz handalak ko'rsatuvini tayyorlab, syomka qilib, efirga chiqarilmay yurgan jarayonimiz bo'lgan 3-4 oy tayyor ko'rsatuvni chiqarilmay yurgan paytimiz bo'lgan. O'sha jarayonda ora bo'lib o'zimizni ko'rsatmay yurganimizda Bahodir Yo'ldoshov degan yigit Mardo maydon ko'rsatuvini boshqardi. U yigit bizlar bilan 3 yil yotoqxonada birga turgan institutda, teatr va rassomchilik hozirgi san'at institutida. Bizlar qo'limizdan nima kelishini u biladi-da. Bizlarni bekor yurganimizni ko'rib, televizorga kirib chiqib yuramiz, lekin efirga chiqolmay yurgan paytimiz. Bizdan qo'limizdan nima kelishini u biladi. Keyin bizlarga nima qildiki, bayram soniga dedi, askarlar hayotidan hazil qilaylik, qilib beringlar bir ikkita narsalar dedi. Keyin xo'p dedik, darrov hazillar yig'dik, askarlar hayotiga mos. Keyin bizlarda u chaslaga borib nima qilardi, mayin chaslaga syomka qilardi, bizani ham olib ketdi. Borib kiyim olib berdi bizlarga, kiyim man haligi bo'ldim, starshina bo'ldim, ortiq nima bo'ldi, oddiy askar bo'ldi. Shunaqa qilib o'ynadik, efirga qo'yuvdik. U biz kutgandan ko'ra juda ham yuqori effekt berdi, ham xalqqa ma'qul bo'ldi, ham rahbariyatga ham ma'qul bo'ldi-da. Bizlarni rahbarlarimiz bir joyda juda katta krugda shu ko'rib o'tirishgan ekan shu askar hazillarini, и rosa kulishibdilar o'tirganlar, rosa mazza qilishdi. Hamma erkak eslaydi-ku nimasini, davrini. Keyin bolalar to'xtatmasin shu kunni deb shunda rahbarlarimizga haligilar iltimos qilishibdi, o'sha davrada o'tirganlar yaxshi nima bo'ldi. Keyin rahbariyat bizlarga aytdiki, davom ettiringlar, buni to'xtatmanglar deb. Keyin qo'limizdan kelgancha 2 yilmi
filmi şu rukunu saklap kaldık. 5 minut 5 minut nima beramiz hazır. Hoş ko'rsatuvni ichida Marda maydonni ichida ketardi. Marda maydonni ichida ketardi. Ha. Keyin aloqada bo'lib chiqqansizlar. Ha, keyin handalak beqa bo'lib ketdi. Ishimiz beqa ham ko'payib ketdi. İyi ko'rinishimiz ham katta bo'lib qoldi. Askarga o'xshamaydi. Hozir o'sha sizlarda davrlardagi kulgular bilan hozirgining farqi bor-da. U paytdagi hazillar ham o'ta sodda bo'lganmi? Hozir ko'radigan bo'lsangiz deyman-da, arxivda bo'lsa, o'ta sodda hazillar bo'lgan, lekin samimiy bo'lgan, kulgusi ham zo'r bo'lgan. Hozir bunaqa, hozir bunaqa oddiy hazillarga odamlar kulmayapti-da. Buni nima degan deb o'ylaysiz, masalan? Yo, o'yna olmayotganidanmi o'sha qiziqchilarni? Hozir siz savolingizga o'zingiz javob berib bo'ldingiz. O paytni kulgularni qaytarish uchun o'sha paytni odamlarni ham qaytarish kerak-da, tomoshabinni ham qaytarish kerak. Tomoshabinni qarashi, sodda bo'lganmi? Dunyo qarashi, hayotni o'sha mavzular qaysi pog'onada turgan, o'shandan kelib chiqib bo'ladi-da. Men hozirgi rosa kulgi bo'ladigan narsalar yana bir etap o'tadi-da, 10 yilmi, 15 yilmi o'tadi-da, uni nimasiga kulgan ekan deydi, keyingi yoshlar chiqibdi. Trend degan narsa bo'ldi-yu, ash trend buzyapti. Mana yo, mana mana bunaqa farqlasangiz oson bo'ladi. Masalan, televizion miniatyuralar teatrini eslaysizlarmi? Kulgularni. Eslasanglar, keyin o'sha nima sekin eskirib, davri eskirgandan keyin keyin handalak paydo bo'ldi. Yangi ruh bilan. To'g'rimi? Ular qilmagan narsalarni olib chiqdi. Handalaydan keyingi bosqich ancha pauza bo'ldi-da, keyin boshqa yosh guruhlar chiqdi. Guruhlarda nimasi, u uje handalaydiki nima bo'lib qoldi? Oddiy bo'lib qoldi. Hali ular ancha narsani ochib tashladi. Ochib tashladi. Hali mumkin emas degan o'zbekchilik deyilgan joylarni ular ochib, chunki ular sahnaga nimadan chiqishdi? QVN'dan, QVZ'dan chiqib kelishdi ko'pchilik. Ular ancha-muncha ochib yuborishdi. Endi bulardan keyin hozir yana internet tarmoqlarida paydo bo'lyapti. Keyingi bosqichga ular o'tyapti. Endi avval efirga ozmoz bo'lsa ham tekshirilardi, ozmoz bo'lsa ham kengashgan narsalar bo'lardi. Hozir nimani boshqarib bo'lmayapti, internetga hamma xohlaganini qo'yyapti, yo'l topib chiqib ketyapti. Hozir ko'p san'atkorlar o'zi televideniya radioga ishi tushmay qoldi, ochig'ini aytganda. Ijtimoiy tarmoqdan kunini ko'ryapti. Endi qo'pol qilib aytganda, nimaga? Ijtimoiy tarmoq joylasa, qancha odam ko'rayotganini biladi. Statistikani ko'rib olish mumkin. Misol uchun, qancha odamga ma'qul keldi yoki ma'qul kelmadi. Endi telekanalda balki insonlarning qo'lida telefon ko'payib ketganligi uchun ham balki telekanalga hojat qolmadimikan? Men aytmoqchimanki, avval ijod qilgan odam mashhur bo'lar edi. Hozir uyalmagan odam mashhur bo'la. O'sha paytda kengash borligi uchun ham sizlarda hazillaring televideniyada ana shunaqa senzurasiz ketganda, ana shu paytlari ham. Endi o'sha ming tashakkur o'sha senzuraga ham. Chunki o'shalar baribir biz bilmaganmizda, ular bilgan o'zbeklik, o'zbekona hazil, o'zbekcha mentalitet bu narsalarni biz bilmaganmiz, biz hamma narsani o'zimiz kulgan narsani qiziq deb o'ylaganmiz. Ular masalan oldi olib tashlasa ko'zimizga yaxshi ko'rinishmagan o'sha payti. Lekin o'shalarni olib tashlaganligini va o'sha ramkaga qaysidir ma'noda solganligini hisobiga biz uzoqroq yashadik. Hazillar ham hali ham turibdi, hazillar. O'sha hazillar. Hozir yoshlarni siz aytib turgan ana shu ba'zi birlarini, yoshlarni anaqalari hazillari 10 kun 15 kunda esdan chiqib ketadi. Ha, o'sha senzorni foydali tomoni ham bo'lgan. Ular biz bilmagan narsalarni bilgan. O'shalarga ham rahmat. Men kimdan minnatdor bo'laman? Televideniyada ko'p ishlaganmiz, teatrda ishlaganmiz. Shu senzoraga o'zimiz uje tushib qolganmiz. Ular ijodiy jarayon boshqacha kechadi teatrda ham. U yerda qavrilsangiz va televideniyada qavrilsangiz, u haqiqiy o'zingiz tayyor senzor bo'lasiz. Ijodiy fikringiz ham o'sha tug'ilishini o'zida senzorasi bilan tug'iladi-da. Askiyachilarimiz bilan mana deylik Xatam aka, Hakimjonov borlar, Mamasiga Sherayev borlar, misol. Ular uzoq bo'lsa, har birimiz ustozimiz endi baribir so'z ustasi. Farg'onaga kelgandan borib, ustoz Mamasidag'a akadan duoni olib, konsertni boshladik.
Hozir yana bitta planim bor edi. Sizlar bilan suhbatlashish planimizda yo'q edi. Biz to'g'ri bor Abdulla Akbar bilan bir suhbatlashmoqchi edik. Tanjonlari sog' bo'lsin. Ha. Alloh shifo bersin. Bo'ldi, bo'ldi. Deyarli xayrlashga oz qoldik. Endi asosiyingizni ko'rganimizdan siz va'dangiz ustidan kelganingiz uchun ham chiqib, biroz bo'lsa deyarli yarim soat mobaynida oldik. Samimiy suhbat bo'ldi. O'zim ham boy shuni aytmoqchi edim. Ishingizdan qo'ymaylik. Yo'q, qoyil qoldim sizlarga. Qimmatli vaqtimni tekinga oldik. Yo'lini topdik. Yo'lini topdik. Endi Murizo bo'lsa ijodingizga omad tilaymiz. Shu o'rinda bir oxirgi savolim bor. Agar yo'q demasangiz, PR-ga qanaqasiz? PR qilishga o'zingiz tanitishgami yoki qanaqadir ko'rsatuvingizni tanitishgami deylik. Muxlis orttirish uchunmi? PR-ga qanaqa qaraysiz? Endi PR PR-ga yomon qaramayman, yaxshi qarayman. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. PR bo'laversin. Lekin PR'ni ham o'zbekonasini topish kerak. PR'ni ham me'yorini topish kerak edi. Me'yorini topish kerak. Endi PR ekan deb turib, andishasizlik bilan qorishtirib yormaslik kerak edi. Andishani saqlash kerak, me'yorini saqlash kerak. PR ekan deb endi biz demoqchimanki, Yevropani PR bilan bizani PR aralashtirish kerak emas-da. Ikkovi bir xil emas. Ikkita olamda. Bizlarni ham PR qilsa bo'ladi. Shuni o'zbekchasini topib, xalqimizga mos, xarakterimizga mosini topib qilsa, men qarshi emasman. PR endi qaysidir soha vakillari uchun kerakli narsa. Hayot manbai, qandaydir reyting manbaidir, boshqadir. Masalan, PR qilmaganlarni kimdir show biznes vakili hisoblamas, san'atkor hisoblamas PR qilmaganlarni. Lekin PR qilmasdan ham ustozlar rosa xizmat qilishdi. Dilidan joy olishdi. Usiz ham yashasa bo'ladi, ijod qilsa bo'ladi, lekin davr talabi deb qiladiganlarga mana shu bitta iltimosim, shu ko'r-ko'rona Yevropaga taqlid bo'lmasin, shu o'zbekcharoq bo'lsin, topinglar o'ylab. Izlaninglar. O'zbekchasini topsak bo'ladi, hammasi. So'kinsa ham bo'ladi, efirda ham so'kinsa ham bo'ladi, hamma joyda ham so'kinsa bo'ladi. O'sha nimani o'zini aytiladigan nimasi bor-da. Joyini topdi. Mana endi gapim quruq bo'lmasligi uchun mana masalan, men nimanidir internetga joylasam, kimdir to'g'ridan to'g'ri, ochiq, bir qo'pol so'kinish bilan boshlab, nima qilganing bu? Shu narsanga men o'xshi qoyil qolmadim deb so'kinsa, bu noto'g'ri deb bilaman. Lekin xuddi shu munosabatni Zokir aka, men sizning ijodlaringizni kuzataman. Men sizga juda muxlis bo'lmasam ham, lekin qarab turaman-da, bekorchi paytlarimni tan olmaydi-ku. Qarab turaman. Shunga aka, shuncha anal qilgan narsalaringizga mana shu ozgina haligi yopishmayapti. Ozgina ana shu minusga ketyapti mana nazarimda. Shuni o'ylab ko'rsangiz, desa otasiga rahmat, shuni deyman. To'g'rimi? To'g'ridan-to'g'ri bu nima qilganing, falon deb haligi gapirib bo'lmaydigan gaplar bilan so'kinsa, u birinchidan yaxshi odam emas. Yaxshi odam so'kinib gapirmaydi. Yaxshi odam o'zi yaxshi odam o'zi kamdan-kam kiradi internetga. Kim birinchidan so'kinmaydi. Yaxshi odam yomon narsaga indamay qo'ya qoladi. Agar vijdoni qiynalib, faqatdan yordam bergisi kelsa, boya men aytgandek, yaxshi so'zlar bilan bildirsa ham bo'ladi. Murizo bo'lsa, tashakkurlar. Yana bir savol tug'ilib qoldi, Zokir aka, mashhurlik sizga nima berdi? Mashhurlik menga sizlarni berdi, mana shu yerga hozir mashhur bo'lmasam chaqirmasdilar. Shu javob kutgan edim. Qoyilmi, Murizo bo'lsin. Ko'rganimizdan juda ham xursand bo'ldik. Ijodingizga omad tilaymiz. Bunaqa konsertlarni umuman respublika bo'ylab qolaversa, qo'shni davlatlarda ham qo'yib, o'zingizga yarasha muxlislaringizni orttirib, olqishga sazovor bo'lib yurish nasib qilsa umringiz oxirigacha. Shohrux aka, niyatlar bo'lsa, tilaklar bo'lsa, siz ham orada qolib ketib qolinglarga qo'shilgan holatda ijoddan charchamasligingizni va so'z terishda mana shunaqa o'zbekona so'zlar bilan insonlarni, xalqimizni kuldirib yurishingizda albatta biz ham tilakdoshmiz va biz ham kuzatuvchimiz. Xudo xohlasa biz maza qilamiz, demak xalqimiz ham maza qiladi. Sizdim hozir men sizdan shunaqa energiya oldim. Siz charchagan ekansiz, lekin men energiya oldim. Men maza qildim. Xullas dadamga borib, siz to'g'risida yana ham maqtovli gaplarni, chunki men dadam bilan do'stman. Dadasi, ali sizni birinchi ishim dadasi bilan do'st odamman.
Ben sizdeki ota bilen bala arasındaki o ziz bir sohbetizde gapirib bergandingiz. Otadan qo'rqish to'g'risida ve sizge ota ruxsat berib, aşı bir o'qishga ham oq yo'l tilagan birdalik to'yda imtihon bo'lganlarigacha ko'rganman. O'sha dadam ham bilarlar bu narsani. Ana shuning uchun dadamga ham hozir to'g'risida yana ana shunaqa gaplar bilan dadam ham energiyaga to'ldirib, xudo xohlasa. Nima deydi? Bugungi dasturdan maza qildim ben. Hammaga sog'lik, tinchlik. Rahmat. Umr yuzoq bo'lsin, salomat bo'ling, ko'rganimizdan xursandmiz. Yangi safarlarga ham shunaqa kayfiyatda ko'rishni nasib qilsin, Zohir aka. Salomat bo'ling.